Akalar bitta skuterni narxiga Nexia 1 qo'ying aka deganlar uchun Nexia 1 98-yilda ishlab chiqarilgan son stramlyo mashinasi. Sal bexarcha berib qo'ysanglar ideal holatga keladi akalar. Mana bunaqa ozroq qilinadigan ishlari bor. Bu yog'ini kraska qilib, petnochalarini chiqarib olish kerak. Miyatina qilib ko'rib turganlaringda holatiga bitta mehr kerak bu mashinaga, tamom. O'sha o'zimizning legendarniy Nexia 1 mashinasi. Bitta mehrchan berib qo'yasizlar. Chexol, bitta polik qo'yasizlar, bitta xemchisigacha yaxshi magnitofonchadan qo'yib qo'ysanglar, son holatga keladi. Mana bu ashibkalarni ham to'g'irlatib olsanglar bo'ladi. Xo'p, bu mashinamizdagilar ish qog'ozlari olib bilaman. Вообще ideal holatga keltiraveradi. Mashina narxi juda ham kulgili akalar. Narxini eshitib qoyil qolasizlar. Mana bu yerda ozroq chiqarmagan miyatina joylari ham bor. Xo'p akalar, bu mashinamizning narxi $1630. Aloqaga chiqaverasizlar. Tak, o'tib beradigan joyi ham bor.